Mana shu 1 yarim kun shug'ullandingiz, bugun 11-chi kuni ertalab keldingiz. Значит, 9-chi kuni yarim kun, 13-chi kuni butun shug'ullandingiz, mana hozir ertalab keldingiz. Mana shu 1 yarim kun shug'ullanib, kimning ichida ozmi ko'pmi natijasi bor, qo'yla ko'rib boshladim deganlar qo'lini ko'tarsin. Mana turib ko'taring, ko'rins, agar natija bo'lsa ko'taring bo'lsa. Endi ertalabga bir qarab qo'ying. Aka, odamlarga mana turib ko'taring bo'lsa. Ertalabga qarang, nechta odamda natija bor, nechta odamda natija yo'q. İkide odamda natija yo'q. Qolganlarda hamma natija bor, to'g'rimi?